Assalomu alaykum va rahmatullohi va taala va barakatuhu. Qadri baland qadrdonlarim, omonmisiz? Ro'zani yakuniga bir hafta qolgandan boshlab kechirim so'ramoq va minnatdorman deyish lozim. Shuning uchun men sizdan kechirim so'rayman va boringizga shukr deyman. Bu SMSni uzr so'rab, boringizga shukr demoqchi bo'lgan insonlaringizga jo'nating. Shunchaki ularning borligi uchun va menga ham jo'nating. Agar men ularni qatoriga kirsam, agar o'zingizga qaytsa marra sizniki, xayolingizda yo'q odamlarga ham jo'natib qo'yavering. Zero ular sizni eslashingiz va ularni yodda saqlayotganingiz sezsin. Allohim tutayotgan ro'zamizni va ibodatlarimizni o'z dargohida qabul qilsin. Ajr savobini Allohning o'zi barchamizga mukammal qilib bersin. الشوق يبقى في اغترابي فقيل